O'zbekiston Prezidenti Shavkat Mirziyoyevga. Nusxasi O'zbekiston Oliy Majlisiga. Assalomu alaykum. Men Jahongir Muhammad. Jahongir Mamatov. O'sha 1990-yillarning deputati, O'zbekiston Mustaqillik deklaratsiyasi mualliflardan biriman. Bugungi murojaatimga sabab bo'lgan voqea O'zbekistonda O'zbekiston ovozi gazetasi va hukumatning axborot tarqatish idorasi agentligi bo'lgan UZAda men haqimda chiqqan maqola bo'ldi. O'zbekistonga ziyoningiz tegmasin degan maqola. Bugunga qadar O'zbekistonga ziyonim tekkan emas. Men O'zbekistonni, o'zbek xalqini boshidan sevdim, bugunga qadar ham sevaman, bundan keyin ham sevaman. Bu xalqqa sadoqatim yuksak. Shuning uchun ham hayotim davomida biror marta O'zbekistonga tosh otmadim. Ammo imkonlarim bor edi. Biror marta ingliz tilida yo rus tilida biror maqola yozmadim. Doim o'z ona tilimda gapirdim va o'z xalqimga gapirdim. Kamchiliklarni ko'rdim. Ko'rgan paytimda qanday tuzatish yo'llarini ham aytdim. Bugun ham oldimda Amerika sudiga murojaat qilish yo'li bor. Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari boshqarmasiga murojaat qilish huquqim bor. Yoki Avropa inson huquqlari sudiga murojaat qilishim mumkin. Lekin O'zbekistonning endigina kurtagotib kelayotgan obro'siga, imijiga ta'sir qilmayin. Yana ertaga meni O'zbekistonga tosh otmoqda deb ayblashmasin degan nuqtai nazardan. Qolaversa, huquqiy bosqichning ilk talabi bo'lgan mahalliy idoralarga murojaat nuqtai nazaridan bugun sizga, janob prezident va Oliy Majlisga murojaat qilyapman. Safar Ostonov, bugungi Xalq Demokratik Partiyasining Qonunchilik palatasidagi vakili, deputat. Ha, men bu kishini tanqid qilganman. Bu Kattaqo'rg'ondan o'z nomzodini qo'yganda o'sha yerda qaniki yoshlar deputat bo'lsin deganman. Yoki u kishi borib viloyatlarda hokimlardan to'n kiygan paytda o'sha viloyatdagi kamchiliklarni hokimlarga ko'rsating deb tanqid qilganman. Lekin men hech qachon bu odamni terrorizmda ayblamagan edim. Ammo lekin bu odam terrorizm bilan shug'ullanar ekan. Ya'ni insonlar ongini terror qilish bilan shug'ullanar ekan. Bu odam o'z maqolasida, juda uzundan uzun katta maqolasida meni 1994-yildagi voqealarda ayblaydi. 1994-yilda O'zbekiston MXHSi, ya'ni janob prezident, siz bular Stolbaga ham ayb qo'yib olib kelib qamaydi, o'sha yillar 37-yillardan ham yomon edi degan idoraning aybnomasi. Va bu aybnoma mana meni qo'limda turibdi. Buni tasdiqlagan Bo'ritosh Mustafoyev va uni imzolagan va tergovni olib borgan, bugun qamoqda o'tirgan Ixtiyor Abdullayev, har ikkalasi ham imzolagan bu hujjatni.
Ana shu hujjatda go'yoki Amerikadanmi, Yevropadanmi, qayerdandir bir xorijdan bir Anvar degan odam O'zbekistonga telefon qilib, odamlar yiqqani haqida gap boradi. Bu Anvar kimligini ular bilmaydilar. Taxmin qiladilarki, bu Jahongir Mamatov deb. Ammo lekin 32 tomlik ishning 15 tomida Jahon Anvar Teri Jahongir Mamatov bo'lib boradi. 16-chi tomga o'tgandan keyin Anvar Murod Jo'rayevga aylanadi. Murod Jo'rayevni Almatidan ushlab kelishgandan keyin shu paytgacha Jahongir Mamatovga deb ko'rsatma bergan guvohlar endi Murod Jo'rayevga deb ko'rsatma bera boshlaydilar va uni qamaydilar va u jazosini olib qaytdi, qamoqdan chiqqandan keyin olamdan o'tdi. Ana hujjatlar hammasi o'rtada. O'sha atrofda men qilgan ishim faqat Turkiyaga kelgan o'zbeklar bilan uchrashganman. Undan keyin men nihoyatda ko'p o'zbeklar bilan uchrashganman. Turkiyada Turkiya gazetasida ishladim. BBC ning Turkiyadagi muxbiri bo'ldim. Koch universitetida dars berdim va nihoyatda ko'p o'zbeklar bilan uchrashganman. Endi buni menga hammasini uchrashgan odamim ayb qilib qo'yiladigan bo'lsa, men nihoyatda ko'p men bilan uchrashgan odamlarning qancha-qanchasi keyin qanchadan jinoyatlar qilgan bo'lishi mumkin. Hammasiga men sherik bo'lmayman-ku. 1998 yilda fevral oyida biz oilamiz bilan Amerikaga keldik. Amerika siyosiy boshpana berdi bizga. Oradan 1 yildan ziyodroq vaqt o'tib, Toshkentda Toshkent portlashlari bo'ldi. Eng qizig'i 3 oy, 4 oy oldin odamlar aytib yurdi Toshkentda fevralda qandaydir voqea bo'lar ekan deb. Voqea bo'lgan kuni ham televizorda ko'rdik. Islom Karimov o'sha yerda turgan paytda yana portlashlar bo'lganini va Islom Karimovni parvoyiga kelmagani u portlashlar. U bu voqeani oldindan bilganini mahbuslardan biri butun dunyoga yoydi o'shanda. Almatov bilgani, Inoyatov bilganini. Ya'ni Abduvali qorini Toshkent aeroportidan o'g'irlab ketgandan keyin uning shogirdlari Abduvali qorini ozod qilish harakatiga tushadilar. Va mana shu shogirdlariga kimlardir yo'l ko'rsatadiki, shu binolarni portlatinglar deb. Va holanki yo'l ko'rsatgan odam o'sha paytda MXXning yertolasida o'tirgan bo'ladi. Bahrom Abdullayev Turkmanistondan ushlab kelingan. Va keyin ham masalan qo'lga haligi voqealardan keyin qo'lga olinganlarning ham hammasi o'ldirib yuborildi. Janob Almatov, janob Inoyatovlar o'sha kun bayramona kiyimda edilar. Agar Karimovning, Islom Karimovning xarakterini kim Shavkat Miromonovich siz yaxshi bilasiz. Agar Islom Karimov bu voqealardan bexabar bo'lganda o'sha joyni o'zida Almatovni ham Inoyatovni ham ishdan olardi. Nega bu mashinalar hukumatning binosini tayigacha kirib keldi? Nega bu odamlar o'sha yergacha kirib keldi? U yer qo'riqlanadigan joy-ku. Ammo lekin bunday bo'lmadi. O'shanda Karimov hukumat a'zolarini, jumladan sizni ham qurbon qilib yuborishga tayyor edi. Hukumat a'zolarining ham ko'zlarini ochib qo'ymoqchi edi. Ammo lekin gap bunda ham emas. Gap bugun mana shu voqealarni kelib meni nomimga bog'lanishida. Ha, buni sizga nima aloqasi bor degan bir fikr xayolingizdan o'tishi mumkin. Chunki bu
sizning axborot agentligingizda chiqdi. Bugun odamlar buni Mirziyoyevning topshirig'i deb talqin qilishmoqda. Shunday talqin qilayotganlar bor. Bugun buni hukumat koridorlaridan chiqqan buyruq deb talqin qilayotganlar bor. Garchi Safar Ostonov buni men o'zim yozdim desa-da. Agar o'zi yozgan bo'lsa, sizdan iltimos qilaman, shu masalani parlament axloq komissiyasiga kiriting. Ko'rib chiqishsin. Va sizdan iltimos qilaman, bir komissiya tuzing. Tariximizning mana shunday mash'um kunlarini o'rganadigan komissiya bo'lsin. Adolatli tarixchilar, adolatli huquqchilardan iborat komissiya bo'lsin va tariximizni yoritib bersin shu voqealarni. Nega bugunga qadar odamlar ishonmaydi? Nega bugunga qadar bu qadar ko'p mishmishlar yuradi? Nega o'sha paytda xalqaro mustaqil kuzatuvchilar kelib tekshiramiz deganda ham Karimov yo'l bermadi? Nega? Nega 2005-yilda Andijonda odamlar otildi, begunoh odamlar otildi deb keldik, bizni ayblashdi. Tosh otayapsan O'zbekistonga deb. Mana bugun O'zbekiston prokurorining o'rinbosari Svetlana Ortiqova tan oldi, begunoh odamlar o'qqa tutilganini. Demakki, biz haq ekanmiz o'sha paytda. Nega endi biz bugun ayblanishimiz kerak? Tarix baribir bu narsalarni o'z joyiga qo'yadi. Ammo lekin siz bugun mana matbuotga erkinlik beryapsiz. Siz bugun yangi O'zbekiston deyapsiz. Yangi O'zbekistonni quraman deyapsiz. Yangi O'zbekistonni mana shunday eskilar bilan qurasizmi? Yangi O'zbekistonni eski holatga baho bermasdan qurasizmi? Axir o'zingiz aytib o'tiribsiz, 27 yil davomida har bir soha dabdala bo'lib ketganini. Va biz nima qildik? Biz ham shuni aytdik 27 yil davomida. Mana siz kelganingizda men Ozodlik radiosidan, umuman BBC radiosidan hamma joyda muxolifat vakillari bilan bahslarga chiqib va sizni qo'lladim. Bugun dashnom olyapman. Men aytdimki, shu odam O'zbekistonni qutqazishi mumkin, bugun O'zbekiston juda ham dahshatli vaziyatda dedim. Men tanqidlarga uchradim. Lekin so'zimda turdim. Mana shu 3 yildan keyin bugun odamlarning noroziligi avjiga chiqib ketgan paytda ham men so'zimda turdim va buni sabablarini asoslab beryapman. Va sizga bir qancha takliflar ham yubordim. Mana shu takliflarim nutqlaringizda aks sado berayotganini ko'ryapman. Shunday ekan, bugun tarixni yana qaytadan yolg'on yozish, odamlarni yana qaytadan chalg'itish kimga kerak bo'ldi? Bugun O'zbekistonda dunyoning hamma mamlakatlaridan elchixonalar bor. Ular O'zbekiston ovozi gazetasini oladilar. Ular ko'radilar 37-yinchi yillar ruhida yozilgan maqolani va aytadilarki, prezidentni aytayotgan gapi boshqa, amaldagi ish boshqa. Xuddi 37-yinchi yildagi kabi to'g'ri kelgan odamga terrorist aybi qo'yilmoqda. To'g'ri kelgan odamga birovlarning jinoyatlari olib kelib yopishtirilmoqda. Va buni nafaqat Xalq demokratik partiyasining gazetasi, balki buni siz rahbarlik qilayotgan hukumatning UZA agentligi ham qilmoqda. Ular ham shuni yozib chiqdi. Ular mening mana shu murojaatimni nashr etishsin va mendan kechirim so'rashlarini so'rayman. Sizdan esa Karimov davriga siyosiy baho berishingizni. Karimov davrida qatag'onlarga uchragan son sanoqsiz odamlarni reabilitatsiya qilishni
so'rayman. Siz bunga qodirsiz. Faqat atrofingizdagi odamlar sizni bundan to'xtatmoqda. Menimcha siz Karimov davri jinoyatchilardan voz kechishingiz va yangi O'zbekistonni yangi odamlar bilan qurishingiz kerak. O'ylamang, men hech qachon O'zbekistonda vazifaga oshiqmaganman. Hech qachon muxolifatga lider bo'lmadim. 94-yildayoq muxolifatdan ketdim va doim aytdimki, men O'zbekistonda vazifa uchun kurashmayman deb. Men bir ziyo tarqatish uchun kurashaman dedim. Va bugun ham menga hech qanday vazifani kerak yo'q. Bugun ham men vazifamni o'zbekning bolasiga, o'zbekka ziyo tarqatishda, ilm tarqatishda deb bilaman. Amerikada ham bundan to'xtamadim. Amerikada ham o'nlab kitoblar nashr etdim. Mana eng asosiysi o'zbekcha, inglizcha lug'at, ikki tomlik. 20 ming nusxasi Amerikadagi universitetlarda, kutubxonalarda. Bir qancha nusxalari Fransiya kutubxonalarida, Yaponiyada hattoki. Ya'ni dunyoda o'zbeklarga ilm olishlari uchun yordam bermoqda. Bundan keyin ham mana shu video suhbatlarimda ham o'zbek xalqining saviyasi ongini oshirish uchun harakat qilyapmanki, buni siz ham xohlaysiz. Siz ham minbarlardan aytdingiz. Demak, mana bunday harakatlar o'sha siz aytayotgan gaplarga orqadan pichoq urish. Bugun O'zbekistonga investitsiya beraman degan odamlar, bugun O'zbekiston haqida xulosa chiqaraman degan odamlar uning matbuotiga nazar soladi. Uning rahbarlari aytayotgan gapga nazar soladi. Agar bir oddiy odam yozganda edi, men sizga murojaat qilmas edim. Bir katta gazetaning bosh muharriri va parlamentning a'zosi yozyapti va O'zbekiston hukumatining dunyoga axborot tarqatadigan so'zchisi bo'lgan agentligi buni bosib chiqaryapti. Demakki, buni sizni fikringiz deb o'ylashadi odamlar. Shunday deb yozishmoqda ham. Shunday ekan, bunga baho berishingizni so'rayman. Omon bo'ling. Ishlaringizga muvaffaqiyat. Men Jahongir Muhammad, e'tiboringiz uchun rahmat. Har kun boringiz bo'lsin, Xudo yoringiz bo'lsin.